Qarorga qiling polvon 4-chi marra so'limlari. Bir tuya 300 ming so'm borish. Bir tuya bir to'la 300 ming so'm qaytish harakat qiling polvon. Qo'ying yaxshi. Ana Rishod polvon mahkam bo'ling. Rishod polvon mashhur polvonimiz. Rishod polvonga mahkam bo'ling. Shodibamizning o'g'illaridan katta qo'rg'on birog'izdan Fazliddin jonlaridan birodan jami keldi. Ana Shodiyor polvon ya bu Rishod polvon. Hasanjon, Husanjon chiqiradiganlardan 500 ming so'm solim keldi. Ana Rishod polvon mahkam bo'ling. Baki akadan, Baki qassob, Qo'shrabot, Otboz akamiz, Baki akamizdan 100 dollar solim keldi, motorni bersin. Rishod polvon, Payarov chelakning polvoni, pastki marramizga. Bir tuya 300 ming so'mga adashmasak, zomon, boy bobomizning nabirasining, Rubin nomasida adashmasak, adashsak uzr. Marramizga Rishod polvon, zomon, boydora bobomizning nabirasi, Lazizbek Turayevning, mashhur Rubin nomasi bilan adashadi, zomon boydora bobomizning nabirasi Lazizbek Turayevning mashhur Rubini bilan Rishod polvon yuqori pastki marramizga tuya 300 ming so'mga beradi degan. Tuya 300 ming so'mga adashadi, omadlarini bersam. Lazizbek Turayev zomon boydora bobomizning nabirasi. Lazizbek Turayevning mashhur Rubin nomoti bilan pastki marramizga Rishod polvon, Payariq chelakning polvoni, zomin boydora bobomizning, xudo xohlasa 17-18